Axborotda so'rovini davom ettiramiz. Mamlakatimizda ilk marotaba bolalarni qo'llab-quvvatlash jamoat fondi tomonidan orfan kasalligi bilan xastalangan bolalarni davolash maqsadida Xrustal bolalar loyihasiga start berildi. Loyiha doirasida mazkur xastalikka chalingan o'nlab bolalarda jarrohlik amaliyotlari o'tkazilmoqda. Odatda orfan kasalliklari kam uchraydi, ammo ularni davolash juda uzoq va murakkab jarayon hisoblanadi. Hisob-kitoblarga ko'ra, dunyo bo'yicha aynan ushbu kasallik bilan xastalangan 300 million bemor bor. Bu umumiy aholining 5%ini tashkil qiladi. Shu kungacha orfan kasalligining 7 mingdan ortiq turi aniqlangan. Suyaklarning tez-tez sinishi bilan namoyon bo'ladigan orfan kasalligi tug'ma genetik xastalik bo'lib, uni davolash va tashxislash uchun maxsus teleskopik tuzilmalar, jarrohlik asboblari zarur. Xrustal bolalar milliy loyihasi doirasida ushbu jihozlar Respublika bolalar ortopediya markazi topshirildi. Har bir bemor bolaga 15 mingdan 30 ming dollargacha o'sha mablag' ajratiladi. Fiksatorlarni jarrohlik amaliyoti bilan o'rnatilgandan so'ng ushbu bolalar bemalol maktablarga, bog'chalarga bora oladilar. Avvallari ota-onalar bemor bolalarni davolatish uchun xorijiy davlatlarga olib borishardi. Albatta, tibbiy muolajalar va yo'l xarajatlari kattagina mablag' talab qilardi. Endilikda bemorlarni tashxislash va jarrohlik amaliyotlari o'zimizda amalga oshirilmoqda. Tamira kızımda nesevşenin astegnez degen kasallik topildi. Şu gün de o bulmagendi. Ne mi biz o takılardı? Ko'p yoshligida 2-3 marta suvga singan. Doktorlarimiz yozib berdi. Hozircha statsionar davolanish olamiz. Rossiyadan kelgan doktorlar, o'zimizning doktorlarimiz birga tekshiruvlar o'tkazishdi. Buxorolik Sitora Xayrullayeva 11 yoshda. Unda ham ushbu xastalik aniqlangan. Shu davrgacha uning oyoq suyaklari 15 marotaba singan. Respublika bolalar ortopediyasi markazidagi hamkasblarimiz bilan 3 ta operatsiyani rejalashtiryapmiz. Maxsus konstruksiya jihozni bolalar suyagiga o'rnatamiz. Ahamiyatlisi ushbu jihoz Sterjen bola bilan birga o'sadi. Yaxshi tayyorgarlik ko'rilgan. O'ylaymanki, jarayonlar muvaffaqiyatli o'tadi. Shu vaqtgacha kasallik simptomatik, ya'ni suyaklar singanda gipsli immobilizatsiya bilan davolangan. Jahon tajribasiga nazar soladigan bo'lsak, ushbu kasallikni davolashning zamonaviy jarrohlik usullari mavjud. Loyiha doirasida 50 nafar bola operatsiya qilinadi va jarayonlarda mahorat darslari tashkil etiladi.